fuqarolarimizning spirtli ichimlik iste'mol qilishlari natijasida ko'plab yo'l transport hodisalari sodir bo'lmoqda. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan fuqarolarga doimiy ravishda ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlarda tushuntirish ishlari olib borilishiga qaramasdan, spirtli ichimlik iste'mol qilib avtotransport boshqarish holatlari haligacha kuzatilmoqda. Gurlan tumanida xuddi shu ko'rinishdagi aniqlangan qoidabuzarliklar sodir etgan haydovchilarning huquq buzarliklari jinoyat ishlari bo'yicha Gurlan tumani sudi tomonidan sud jarayonida ko'rib chiqildi. Jami 21 ta huquqbuzarlik ko'rib chiqildi va tegishli choralar ko'rildi. Jumladan 7 nafar fuqaroga ma'muriy qamoq jazosi qo'llanildi va qolgan qoidabuzarliklarga tegishli tartibda jarima jazolari qo'llanildi. Shuningdek, sudda bevosita ishtirok etgan viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimi haydovchilar uchun profilaktik tushuntirishlar berib o'tdi. Haydovchining o'ziga bo'lgan ishonchi qanchalik baland bo'lmasin, mast holda avtotransport boshqarish oqibatlari hammaga ma'lum. Spirtli ichimlik iste'mol qilib transport boshqargan haydovchining birgina qoidabuzarligi begunoh insonlar hayotiga nuqta qo'yganini ham ko'p bora guvohi bo'lganmiz. Shunday ekan, siz ham atrofingizdagilarga e'tiborli bo'ling. Xoh yaqiningiz, xoh tanishingiz yoki mahalladoshingiz bo'lsin, mast holda rulga o'tirayotganiga ko'zingiz tushsa, bunga aslo yo'l qo'ymang. Unutmang, sizning ana o'sha harakatingiz qaysidir insonning hayotini asrab qolishiga sabab bo'ladi.